Her yerga hukumat tarafdan mardimda xabar bergan edik, mardimda borib masjidlarga e'lon qilgan edikki, sizlar har kimniki g'ayri qonuniy eni kortlari yo'q, ular hukumat Pokistonga rojissar emas, ular va izzat o'z vataniga kelsin deb hukumat tomonidan xabar berilgan edi. Hukumat Pokiston bir ko'p jiddiy ishlagan, hukumat tarafdan har kimniki g'ayri qonuniy kortlari yo'q, rojissar emas, ularni ushlab o'z vatanlariga yubormoqqa tayyorliklar olinadi. Ko'chalarga aylanib aylanib ham o'tdingiz. Nimalarga guvoh bo'lyapsiz? Nimalarni ko'rdingiz? O'zingiz nimalarga shohid bo'lyapsiz? Siz mintaqangizda ham noqonuniy muhojirlar bormi? Bizning mahallalarimizda ba'zi kortlari yo'q kishilar bor edi. Ular ham ketishdi va boshqa muhojirlardagi qaysi kortlari yo'q, g'ayri rojissar, ular hukumat Pokistondan shu darxosti qilgan ediki, oldi sovuq kelyapti, qish kelyapti, boyatiga hukumat Pokiston bizga hech bo'lmasa 2 oy yo 3 oy muhlat berilsin, toki bizlar shu qish chiqqandan keyin o'z vatanimizga boizzat kelsak deb. Lekin nima uchun deganda, bir muhojirlarda ham ko'proq vaziyatlari, holat zindaliklari ko'proq xarob, marhumlar ko'p parishon, shu kimiki kortlari bor, hukumat tomonidan ularga e'lon bo'lindi, tinovin bir xat jari bo'ldiki, 4 subay Pokistonga kimiki kortlari bor, ular beg'am o'z ishlarini qila oladi, ular jura oladi va ularda hukumat Pokiston qonuniy tarzda ularni nima qiladi, boizzat saqlaydi va ularga hech bir qaysi hukumat tomonidan ishlov va ularni ozor beruv yo'q deb bizga xabar kelindi. Endi g'ayri qonuniy muhojirlar qanday vaziyatda? Ular bilan gaplashdingizmi, ko'rdingizmi? Hamma Pokistonda qayerdagi muhojirlar bor edi, ko'proq afg'oni muhojirlar bor edi. Ular kimniki kortlari yo'q, ular o'zlari rizokorona ayniki o'zlar o'z orasidan ketishib boryapti va kimniki kortlari bor, ular turibdi ular hozirda. Xo'p, biz ko'yda tomonda qaysi muhojirlarki kortlari bor, korti borlar, rojistrlar ko'proq berdi, shuning uchun bular marlab degan o'tirishibdi, ular joylarida qiblamay o'tirishibdi, har kimniki kortlari yo'q, ular chiqishib boryapti. Siz shu muhojirlar chiqib ketayotganini ko'rdingizmi ko'zingiz bilan? Qaysi mintaqada ko'rdingiz ularni? Ha, biz shoirlik guvohimiz, biz o'z onimizdan, o'z qo'limiz bilan xudo bizni qilib ularni jo'natdik. Hozir bizni o'z mahallamizda bir yosh bola bor edi, shu Suvdadan kelgan edi, shuga bizga qishloqdan, bizni mahalladan uylangan edi, lekin korti yo'q edi. O'g'li yaxshi bo'ldiki, biz 1-2 kun ilgari uni o'z vataniga Afg'onistonga sari uni jo'natib yubordik. Nima uchun deganda, agar xudo xohlasa uni korti yo'q, qaysi bir subuti yo'q, agar xudo xohlasa hukumat tomonidan ishlansa ko'p bir aziyatni ko'rgich edi. Shuning uchun bizni ko'tamizdan, mahallamizdan hakimiki kortlari yo'q, ular ketishdi va har kimniki kortlari bor, ular o'tirishibdi. Qanday bir yordam ham bo'ladimi yoki har kim o'z imkoniyatidan foydalanib ketyaptimi? Yordamchilik hukumat Pokiston tomonidan hech qachon bir e'lonotlar bo'lingan yo'q. Yordamchini kimiki shu chekin deb UNHCR tarafdan qaysi paysaki muqarrar bo'lingan kimiki kortlari bor, EU kort, lekin rojissar edi, ular ham ba'zi kortlari bor ham, ular ham shuning uchun ular ham ketishib boryapti. Nima uchun deganda, biz o'z vatanimizga boryapmiz, kimiki kortlari bor, UNHCR tomonidan ularga paysa beriladi, kimiki kortlari yo'q, ular ketishib boryapti, ularga qaysi bir UNHCR tarafdan hech qachon pul berilgan yo'q. Bir necha famil o'z mintaqalaringizdan Afg'onistonga ketdi. Ularning imkoniyati bor edimi? Misol, ular Afg'onistonga borsa qanday hayot o'tkazadi? Qayerga borishadi? Bunday bir imkoniyatlari bor edimi? Endi imkoniyatni majburchilik. Nima uchun deganda, hukumat Pokiston ko'p jiddiy olingan. Hech qachon qancha mardimlar, qancha UNHCR tarafdan qancha bularga hukumat Pokistonga nima qildiki, sizlar bunga ularga vaqt beringlar, oldi qish, yaniki bular qanday boradi vatanga, hech bir yo'l yo'q. Hukumat Pokiston ko'p jiddiy ishlagan, qaysiki kishilarga ketgan, ular aniki moliya iqtisoddan ham ular ko'p bir juda zaif edi. Ha, ular majbur edi, majburlikdan hech qachon bir boshqa yo'l yo'q, ular ketishdi. Xabar Allohga tomon tayyorlab ketdida, qani inshaalloh biz boraylik, qani nima bo'ladi deb hayron bo'lishib ketdi ular.